Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga. Tomosha qilayotganingiz har doimgidek Sardoba TV kanali. Sizlar bilan kamera manzur. Hurmatli Sardoba TV kanali obunachilari va kuzatuvchilar. Bugun Sirdaryo Guliston mashina bozoriga tashrif buyurdim. Albatta, sizlar so'ragan Nexia 2 Gentra Lacetti'lardan egalarini ruxsatini olib, ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Siz kanalda yangi bo'lsangiz, просто так shundoq подписаться va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bizni qo'llashda va kuzatishda davom eting. Va sizni yoshligingizdan orzu qilib kelgan qanaqa avtomobilni orzu qilgan bo'lsangiz, o'shani kommentariy yozib qo'ying, bir o'qib mazza qiling. Qani unda biz videorolikni boshladik. Mana o'rtoqlar. Qani ketdik. Hurmatli obunachilar, mana Gentra Lacetti avtomashinasi so'ragan obunachilarimizga mana avtomashinamiz ishlab chiqargan 2021-yilgi. Avtomashinamizning rangi oq rangda, mana orqa qismlari. Mana o'rtoqlar. Avtomashinamiz birinchi pozitsiya. Xo'p. Balon holatda juda ham a'lo. Yap yangi. Avtomashinamizda gazimiz bor, choklari butun. Rolimiz gidrolivka. 1.5 motor, 16 klapan. Akkumulyatorlarimiz bor. Mana hurmatli Gentra so'ragan obunachilarimizga. Ana o'rtoqlar, stikli poydevor bilan elektronik polikda to'shalgan sidinkalarimizga chuqurlar taqilgan mana. Hurmatli obunachilarimiz mana. Juda ham priyatni. Yurgan proyektga 11 ming km. Avtomashinada gazimiz bor. Zapaskalarim tushmagan, sizlarga ko'rindi deb o'ylayman. Akajon, nechta pul so'rayapsiz? Buni 13 ming so'rayapti. 13 ming ko'p so'rayapsiz, ha? Bo'lib ber variantga. Gaplashamiz. Gaplashamiz. Oldinda bir 2-3 ming berib qolganini kelsak bo'ladimi? Xo'p, telefon nomerini qoldiring aka. Telefon nomer 94-lik. 94-lik kodi bilan. 585 00 00. Ana kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, Gentra Lacetti avtomashinamizni egalariga telefon qilib, bemalol mashinani sohib olishlari mumkin. To'liq Nexia 2 avtomashinasi so'ragan obunachilarimizga. Avtomashinamiz ishlab chiqqan yili 2014-yilgi. Avtomashinamiz rangi oq rangda. Mana o'rtoqlar. Balon holatlari juda ham a'lo. O'rtoqlar. Sonus motor, rolimiz gidrolivka. Gazimiz bor. Choklarimiz butun. Akkumulyator. Bismillah. Avtomashinamiz o'yni ko'tarishi ruchnoy. Endi pul to'shalgan. Mana bunaqa bir chiroyli tarfetkalarga chuqurlar taqib qo'yishgan. Mexanik korobka sidinkalarga chuqurlar taqilgan. Mana o'rtoqlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Avtomashinada gazimiz bor. Sizlar ko'rindi deb o'ylayman. O'rtoqlar, zapaska ham tushgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akamizni o'rnini qoldiramiz. Aka, kraskasi tozami? Bitta petni bor. Xo'p, necha pul so'rayapsiz akajon? 5600 so'rayapti. Bo'lib berish variantga? Bitta kredit qo'yamiz. Telefon nomeringizni qoldiringlar aka. 93 kodi bilan. 321 19. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana Nexia 2 avtomashinamiz. Bemalol telefon qilib, egalaridan mana shu avtomashinani sohib olishlari mumkin. Nexia 2 mokri asfalt
rangida Nexi 2 avtomashinasini e'tibor bilan taqdim qilaman. Mana o'rtoqlar. Avtomashinani ishlab chiqargan 2015-yilgi. Balonimiz holati o'rta. Yurgan prediga 2 kruk halol pok deyishdi. Hop, 1.6 motor, kondisioner bor. Mashinamiz gazimiz. Hop, hurmatli o'rtoqlar, kimdir qizim delka akkumulyator. Hop. Stiklo podyomimiz elektronik. Yilun to'shalgan. Mana o'rtoqlar, salon qismlari. Emulyatorlar o'rnatilgan. Sidinkalar radnoy. O'rtoqlar, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, avtomashinamizda gazimiz bor. Mana ortiq sizlar ko'rindi, o'ylayman. Choklari. Zapaskamiz tushmagan. Mana ortiq taglari, sizlarga o'ylayman qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Akajon, nechun so'raysiz mashinaga? 6 ta. 6 ta bo'lib berish variantiga. Oldini to'rmayman bu sana. Oldini to'rmang-a. Hop, telefon nomerini qoldiringlar. 91. 91 kodi bilan. 591. 591. 42 kodi. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana Nexi 2 avtomashinamiz. Bemalol murojaat qilib, avtomashinani sohib olishlaringiz mumkin. Mana Nexi 2 avtomashinasi ishlab chiqargan yili 2014-yilgi. Oq rangda. Balonimiz holati o'rta. Sonus gibrid motor, gazimiz bor, akkumulyatorimiz bez kondisioner. Stiklo podyomimiz elektronik. Qo'lga to'shalgan sidinkalarga chuqurlar taqilgan, mana hurmatli obunachilarimiz, salon qismi juda ham приятный. Mana bu chiroyli bo'lsa, jaluzi pardalarni taqib qo'ygan. Mana o'rtoqlar. Gazimiz bor. Sizlarga ko'rindi, o'ylayman. Kraskasi eshik bilan kirilida bor aka. Eshikda ham tepasida oldinga pastda. Mana keling, mashinangizni oldiga o'zingiz. Nechta so'rayapsiz akajon? 5600 so'rayman. 5600 bo'lib berish variant ekan. Yo'q, variant. Faqat narx ekan. Xo'p, telefon nomeringizni qoldiringlar akajon. 9 lik. 99 kodi bilan. 990 56 99. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana Nexi avtomashinamiz. Bemalol murojaat qilib, egalaridan chiroyli narxda, shikolad narxda kelib savdo qilib olishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilarimiz, ni Lasetti avtomashinasi so'ragan obunachilarimizga mana shu mashinani taqdim e'tiboringizga taqdim qilaman. Avtomashinamiz ishlab chiqargan yili 2010-yil. Mana o'rtoqlar. Avtomashinamiz rangi oq rangda. Obro 8 motor, gazimiz bor, akkumulyator. Jamshid, biz ko'rindi bo'lmayman. Kondisioner ham yaxshi edi, aka. Motorda rasvodlar yo'q, ha? Kraskalarimiz mana bu yerlarda bor, ha? Kraskalar, hop. Stiklo podyomimiz elektronik, linum polik to'shalgan. Pioneer audio tizimini o'rnatib qo'yishgan, chixol taqilgan, mexanik korobka, emulyator. O'rtoqlar, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, avtomashinamizda gazimiz bor, zapaskamiz tushgan, choklari ko'rindi deb o'ylayman.
Akajon, avtomashinamiz necha pul so'rayapsiz? 6400 so'rayapsiz. Bo'lib berish variantiga? Yo'q. Faqat narxga. Xo'p, bu nomerga general berasizmi akajon? Xo'p, telefon nomeringizni qoldiraylik. 97 kodi bilan. 246 0090. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, Lasetti avtomashinamizni mana nomerlarini qoldiring akalarimizdan bemalol telefon qilib sohibi bo'lishlari mumkin. Xo'p, o'rtoqlar, Nexia 2 avtomashina so'ragan obunachilarimizga. Avtomashinamiz ishlab chiqargan yil 2014-yilgi. Avtomashinamiz rangi oq rangda. Mana hurmatli obunachilarimiz so'rashgan, Nexia 2lardan ko'proq bo'lsin deb. Mana o'rtoqlar, yurgan probeg 3 kruk. Sonas gibrid motor, gazimiz bor. Без канистрны, делал аккумулятор, чоклары бутун. Стекло пойдем на ручной. Юнин чохол тушалыге, мана салон кысым. Антирадарларымыз бар, чохола такылыге. Тамам, мана кубер чиройли. Пардалан тахы куйшыге, мана орта олай. Кингедер кызы болы деген бұзда. Аке, багаж очарим. Gazimiz bor, hurmatli Sardoba TV kanal obunachilari. Hozir ochilgan joylari bor. Aka, avtomashinaga necha pul so'rayapsiz? 55 ta. 55 million so'm so'rayapti. Bo'lib berish variantiga bir oldidan 10 million, 15 million o'ylab berdi. Yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomer qoldiraylik. 97. 97 kodi bilan. 217. 217. 61 11. 61 11. 11. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana Nexia 2 avtomashinamiz. Telefon qilib, bemalol gaplashishlar mumkin. Sog' bo'ling. Mana Nexia 2 avtomashinasi so'ragan obunachilarimizga avtomashinamiz taqdim qilaman. Avtomashinamiz yil ishlab chiqargan yili 2013-yil. 13 2013. Xo'p, o'rtoqlar. Bola holati yaxshi. Sonus gibrid motor, kondisionerimiz bor, akkumulyatorimiz, gazimiz bor. Choklarimiz ko'rib butun. Avtomashinamiz stiklopodyom elektronik folik to'shalgan. Sidinkamizga mana chexollar taqilgan, tapetkamizga mana bir chiroyli chexollar taqib qo'yishgan. Audio sistemalari mana mexanik korobka, barlarimiz bor. Mana o'rtoqlar. Avtomashinamizda gazimiz bor. Zapaska ham tushgan. Avtomashinam choklari. Akajon, necha pul so'rayapsiz avtomashinamizdan? 6.5. 6.5 ko'p so'rayapsiz-da. Bo'lib berish variantiga? Gaplashamiz. Qanday bir oldidan 1-2000 berib turib qolgan. 3000 bersin. Oldin 3000 berdim. Hop, telefon nomerini qoldiraylik. 99 kodi bilan. 914 6279. 6279. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, avtomashina bemalol telefon qilib savdosini qilishlaringiz mumkin. Mana yana bitta Nexia 2 avtomashinasini aytib o'ylay taqdim qilaman. Mashina bo'lsa 2009. Balon holatlari yaxshi. 1.6 motor, kondisionerimiz bor, Delcor akkumulyator. Gazimiz bor, choklari butun. Ko'rindi deb o'ylayman. Avtomashinamiz
стеклоподъемный электронный полк для тушалиган, сидинкадам и чехола такалиган. Оно ортоле. Механик коробка, эмулятор ларм сбор. Оно ортоле. Газовый сбор автомашина мы сделали. Запас кем чешмая, чоклар бетон. Более бирж вариант кем? Паханнах кем? Телефон номер колдер или? 93. 93 код была. 321. 39. 39. 39. Kimga qadar qiziq bo'ladi degan bo'lsa, avtomashina bilan bemalol murojaat qilib gaplashib olishingiz mumkin. Mana hurmatli obunachilarimiz, Nexi 2 avtomashinasini so'ragan obunachilarimizga bitta sotiladigan avtomashinani e'tiborli taqdim qilaman. Avtomashinamiz ishlab chiqarilgan yil 2013-yil. Балон холодлармиз жуда ҳам аъло. Дельфин свети, светлар, ранглардан. Хўп. Мана ўртоқлар. Хўп, Sonus гибрид мотор, без кондиционер, аккумуляторларимиз бор. Вот газимиз бор, сизларга кўринди бўлган чоқларимиз. Бутун. Моторда расходларимиз бор. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Стеклоподъем у нас электроник, мама на кабр чролик. Лимадида, полюклан так полюшки, она салон к сумлара. Хас. Юрген пробеги 370-620 километр. Слей корен довой лима. Мама на кабр чехолан так полюшки. Барларымыз бор. Ortaqlar. Gazimiz bor avtomashinamizda. Zapaskamiz tushmagan, choklarimiz butun. Akajon, avtomashinamiz nechta so'rayapsiz? 5.5 so'rayapsiz. 5.5 so'rayapsiz. Bo'lib berish variantga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdkami? Xo'p, telefon nomerini qoldiraylik. 90 коды была. 681. 881. Кем где-то кызыл ола деген болса, дельфин рейнде. Nexi 2 автомашина. Ола деген болса, келіштіре беру. Албат, келіштіре өтті беру. Зачыралық қылы, ба? Зачыралық. Бен олам ұржат қылыштарым мүмкін. Құрматли обыначылар мен автокредитке машиналан сөйлеген обыначыларымыз Гүлістан автомашинасы базарда. Мен әкетін озыра малымат беру бар ең. Бұ Джентра Nexi 3 Lasetti автомашинамыз бар екен. Кредитимиз 2016-дан юқори бўлган автомашиналар. Бу автомашинамиз Джентра 2019-йил. Аҳа. Автомат 3-чи базаси 60 минг юрган, тан нархи 123 миллион сум. Хўп. Олдиндан тўлов бўлади 46 миллион 700 минг сум, оймой 3 миллион 800 миллион сумдан чиқади. 46 миллион 700 ичида афарбелинглар суғурта ҳам. Бир кунда расмийлаштириб берасизлар. Бир кунда ичида ўз номига ўтиб, автомашинамиз ўзи гаровга қўйилади. Хўп, бу Nexi 3-имиз қанақа экан? Nexi 3-имиз 86 миллион сум, бош тўлов 34 миллион, оймой 2 миллион 700 миллион чиқади. 2019-йил Nexi 3 30 минг юрган. А бу Lasetti автомашинамиз учун? Джентра автомашинамиз 103 миллион сум, олдиндан тўлов 40 миллион сум, оймой 3 миллион 200 миллион сумдан чиқади. Телефон номерингизни қолдиринг акажон. Телефон номерлар 90 лик коди билан 491-08-18. 08-18. Мана шу номерга телефон қилиб, бемалол окаларимиздан ўзимизни мана Джентра сўраган, мана булар автокредитга сўраган, Nexi 3 автомашина сўраган обуначиларимизга мана кимгадир қизиқ бўладиган бўлса, ўзимизнинг Гулистон машина бозоридан bemalol murojaat qilib telefon qilishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilarimiz, Nexi 2 avtomashina so'ragan obunachilarimizga mana avtomashinamizni rangi oq rangda ishlab chiqarilgan 2016-yilgi. O'rtoqlar.
to mashinamizning balon holati juda ham a'lo. 1.6 motor, gazimiz bor, konditsionerlarimiz bor. Вот. Akkumulyatorlarimiz. Stiklopodyomliklarimiz ruchnoy. Mana bunaqa bir tarpetkaga chexola taqib qo'yishgan. Mexanik korobka, emulyatorlarimiz bor, barlarimiz bor. Hop. Mashinamiz gazimiz bor. Zapaska ham tushmagan, mana choklar sizlarga ko'rindi, o'ylayman. Aka, necha pul so'rayapsiz mashinaga? 6200 so'rayapsiz, bo'lib berish variantga. Oldinda 1-2000 berib qolgan variant qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, telefon nomerini aytvoring aka. 90-lik kodi bilan 491-08-18 kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilib mana shu avtomashinani sohib bo'lishlaring mumkin. Rossiya avtomashinasi so'ragan obunachilarimizga. Avtomashinamiz yil 2010. Avtomashinamiz rangi qora rangda. Balon holatni o'rta. Kimi 10 dedim, shunaqa qarayapsiz. Akkumulyatorlarimiz bor. 8 motor, gazimiz bor. Stiklopodyom elektronik polikda to'shalgan. Mana salon qismlari, mexanik korobka, emulyatorlarimiz bor, barlarimiz bor, stinkalarimiz radnoy. Mana bir chiroyli pardalarni taqib qo'yishgan. Avtomashinamizda gazimiz bor. Zapaskalarimiz tushgan. Sizlarga ko'rindi deb o'ylayman. Aka, necha pul so'rayapsiz avtomashinaga? 7.5. 7.5 bo'lib berish variantiga. Telefon nomerini qoldiraylik. 94-358 94 kodi bilan 358 63-63 kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa mana Lacetti avtomashinamiz juda ham ideal sostoyaniyada. Bemalol chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Lacetti avtomashinasini e'tiboringizga taqdim qilaman. Avtomashinamizni ishlab chiqargan yili 2011. Avtomashinamiz qaymoq rangda. Balon holatlari juda ham a'lo. Bir 8 motor, akkumulyatorlarimiz. Rolimiz gidravlika, gazimiz bor. Avtomashinamiz stiklopodyom elektronik polga tashalgan. Salon qismlari chexola taqilgan, mexanik korobka, barlarimiz bor. Chexola taqilgan. Aralari yaqin modalda qattiq bo'lmas. O'rtoqlar. Gazimiz bor. Temir balonda. Avtomashinani necha pul so'rayapsiz aka? Necha pul so'rayapsiz? 6200. 6200 bo'lib berish variantga? Bo'ladi. Oldidan bir qancha bir 2000 berib turib variantga kelsa bo'lamiz. Endi qancha ko'proq bo'lsa variantga shuncha kamroq to'laydi. Tushunarli. Xo'p, telefon nomerini qoldiraylik aka. 1lik 91lik 161-46 kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa mana Lacetti avtomashinamizni egalaridan bemalol telefon qilib murojaat qilib gaplashib olishlaring. Nomer generalni berasizmi aka?
Nima doverenность bo'ladi? Doverenность, da? Xo'p.